Bet qo'llarni yuborish kerak. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Man sizlar bilan Speed, bolalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Endi biz Alini uyg'otishimiz kerak. Bugun tug'ilgan kunim, наконец-то. Ali. Ali. Nyam. Ne ish yurib ketdi? Kim? Ali. Kimsi? Ali. Ha, Alish. Chiq, qanisi? Ertalabdan настроение Yaxshi dam oldingmi? Ha, o'zi Yaxshi, rahmat. So'latuvdim, e. Yur endi. Qaqa. Kamroq uxla. Yur. Qaqa boramiz, betim yo'q, e. Tabriklamaysan-mi? Bugun tug'ilgan kunim, chichqoq. Siz tug'ilgan kuningizmidi? Na. Ha, sovg'a, mana sizga sovg'am bor. Keling. Bo'ldi. Nima, qani? Mana sizga sabzi beraman, tug'ilgan kuningiz uchun. Sog' bo'ling. Bo'pti, mayli, olib qo'yaveramiz. Ha, mayli. Alijonlik. Hozir Yur, hozir kerak bas. betim yo'q, e. Sizlar yurmaysizmi? Ye. Yerdan dars so'raymizmi? Yur, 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 ketdi, yur, yur. Ha. Yur, uy orqasiga o'taylik, men eshitib qo'yaman. Ha. Hey, Bu. qara. Nima qilib? Merga borib, yomon tug'ilgan kuni kurash berib, kurash so'raymizmi? Давай, ketdik. Прикинь, ketdi. Ketdik. Sen qanday qila olasan, tug'ilgan kuning emas-u? Kim? Ma, ey, yuravering, hal bo'lar. Nimadir xalqdan ichiga izoh qo'ying. Sizlar, man dehqonchilikdan men anaqa olgan, oila olganman. Oila olganmisan? Ha, merga Qancha olgansan? 1000 dollar. Ha, 1000 dollar merga berasanmi? Ha, Ha, bo'ldi. bersam beradilar. Sekinroq olarmikin? Sekin qilib. Turing. Mer. Mer. Mer, mer. Kim? Man Speech bilan Ali. Nimaga kelishding? Bugun mani tug'ilgan kunimda bir kreativ berasizmi? Kir, gaplashamiz. Ketdi, ketdi, yur, yur, yur. Assalomu alaykum, mer, yaxshimisiz? Bugun tug'ilgan kunim endi. Kreativ berasizmi? Qanaqa kreativ? Hali men kreativ olganim yo'q-ku. Men adminlarga qilsam, o'zimga berishyapti-yu, senga qachon berishadi? Endi tug'ilgan kunim endi. Endi shu qishloqni obodonlashtirib yuribman-da mana. Berasizmi endi? A, bo'pti, administratorlarga seni ID kodingni tashlab qo'ysam, ular xabarga chiqishadi. Assalomu alaykum, mer. Hop. Assalomu alaykum, mer. Va alaykum assalom. Ha, Ali, sen nima xizmat? O'rtog'im bilan o'rtog'im chaqiruvdi. Ishi bor. Siz yoningizga kirdi. Man yana plastik bera olasizmi? Nima uchun senga beraman? Tug'ilgan kuningmi? Oo, dollarmi? Ha. Beraymi? 1000 dollar beraman. Oo, Plastik berasizmi? a, bo'pti, ber. Beraman. Shkafingizga qo'yib beraymi? Oldin, ha, qo'yib qo'y, ana shu birinchisiga Bo'ldi. MCP turganini orqasiga. Mana baq ekan, Ali. Hop, 1000 dollarmidi? Ha, 1000 dollar. Hop. 1000. Bilasan, ha? Ha, bilaman. Tezroq bo'l. Qo'yib qo'yaman. Tezroq bo'l, Ali. Hozir, aka. Ey, to'xtanglar, ana. Ber, qo'yib qo'ydim, jonim, ber. Manga ham berasizmi endi? Qo'yibdi. Mer qo'yibdi. Oz ko'ring. Ha, bo'ldi, qo'yibdi, bo'ldi. Kutib turinglar. Uylariga borib tursanglar, o'zi 1-2 soatlarda kredit sizlarga yetib boradi. Rahmat, ber. Hop, rahmat, mer, bo'pti. Ha, наконец-то kreativ. To'g'ri so'radiku, sizga bepul berdim, ha? Ha, sen 1000 dollar yeding, ha? Bekor bo'ldi, pul yo'q-ki. Ha, bo'ldi. Rahmat. Bo'pti, chet dam olaylik. Chaqirasizmi? Nimadir qilib turaman endi. Bo'pti, chaqiraman. O, наконец-то kreativ keldi. O, mer yaxshi odamda. Просто ozgina pastlik qilib qo'yadi-yu, mayli, зато berdimi, bo'ldi. Endi uyimiz va shu чётко qilib yuboramiz. Ana Alidan so'rash kerak, oldimikan? Ali, Ali, oldingmi? Oldingmi? Красиво, mana bomba berib. Oldingmi kreditlarni? 1000 dollarga yedingmi zapti? Ha. Ama Chiq, beramiz ketdik. so'roq davlati Ha, chiq. bomba qildi. Hop, Boshlaymizmi endi? Давай. Nima boshla. Turib qoldingizmi, Ali? Ha, bo'ldi, oxiri. To'xta, to'xta. Mana bo'ldi, Ali, endi qolib ketibdi. Mana bo'ldi. Ha, bo'ldi. O'qimda qolib ketgan ekan. Endi bo'ldi. Лысый bo'ldi ikkalamiz. Boshlaymizmi endi? Давай. Man ko'proq бело черный dan qilaman. Man ko'proq qanaqa qilay ekan? Keyin ko'rsaman. Avvali. Bo'ldi, shunday qilamiz. Hop. Sen qanaqa rangda qilmoqchisan? Ali? Man hozir серый. To'ldimi yo uydimi? Qo'lni серый bo'lmaydi asosan. Hali qora to'qi boru. Qora shunaqa qilyapti. Cho'k turadi. Давай, bosinda. Mana, qarovering, ko'rasiz. Ha, to'ldi, shunday qilmoqchisan. Ha. Buni ochiqroqda qilgan yaxshi, chunki bu уже qop qora ko'rinmay qoladi. Ha, bo'pti. Mana shunaqa. Chiroyli. Sizga o'shadan chiroyli oldim. Нормально. To'g'ri, нормально. Manda hozir shuncha joy bo'ldi, нормально, yetadi, хватит. Endi bloklarni Janob yaxshiyam bir yarim soatga berib qo'ymabdi ham hali. Yarim soatga berib qo'ymaganmikan? 2 kunga berdi. Yo'q. Manga bir soatga berdi. Yo'q, 2 kunga. Manga nima? Bunaqasi. Jones qayerda ekan? Jones ketgan. Qayerqa? Amerikaga. Anaqa yashaydi. Magazinda o'zi yo'q oluvdi. Ketgan magazin, ketgan ko'cha. Gaplashib turibsiz? Yo'q. Nomer o'chib ketganman. Nomer o'zgarib ketganmi? O'zicha boyib ketibdi. Anaqa uyini tashlab ketibdi. Jami uni ketganini bilibdi. O'zi bilmabdimi? Bildi shu. Bu administratorlar bilan ishga kirib olgan. Rostmi? Ha, shu Minecraftda adminlar bilan ishlayapti. Pichoq nima? Anaqa magazinda ishlaydi-ku. Magazinida. Obunachilar, sizlar zeriktirib qo'yinglar, shuning uchun videoni bo'lguncha kesib tashlaymiz, to'g'rimi, Ali? Да. Zerikib qolmanglar, tezroq olaylik, keyin sizlarga hammasini ko'rsatamiz. Ketdi. Endi uyni buzish kerak, buzib tez chopka chopka qilib tashlaymiz. Muhimi chopka chiqsa bo'ldi. Да. Birinchi tomdan o'tganimiz yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Да. Hozir to'pib turaman, chunki zerikarli bo'lib ketishi mumkin. Уже qurayotganimizda kamerani yoqaman. Akalar, uzr, Alini chaqirib qolishdi. Ish chiqib qoldi. Так что hozircha Ali band. Ketdim tepaga chiqib, o'sha yerda man вот такой atmosferada уже yasaymiz. Keyin stulda mana shu yaxshi deb o'ylayman. И mana bu yerda bormidi? Mana игровой ofisni olamiz, qora. Ha, o'shani oqdan olamiz. Ha, bunaqa bo'lmas ekan, sig'maydi. Hop, mana shu yerga qilib qo'yaman. Mayli. Bu yerga qo'yamiz. Okey. Bu yoqqa monitor teskari qilib qo'yibman. Bu yoqqa ana Ali ham kirdi shekilli. Bitta monitor qolib ketibdi, akalar. Aka, kirdim, bo'ldi. Kirdingmi, Ali? Problema bo'lmadi, ha. Ha. Bo'ldi, mana davom etaveringmi? Bosir. Sudga chiqyapman effektiv. Alini yana chaqirib qolishdi deb o'ylayman. Yo'q, endi bu yoqqa PCga qo'ysak, endi bu yerga endi web kamerani qo'yamiz. Bo'ldi, нормально-да? Да, вообще четко. Hop, ikkinchi etaj yetadi. Endi birinchi etajiga o'sha endi yotoqxona qilsak, yo, примерно bunaqa emas, mana shunaqa qilamiz. Batga skladga qilib qo'yamiz kichkina. Yotoqxona mana oqib, mana shu, mana bundan qo'yamiz. Тумбочка. Hop, тумбочка, mana shundan olamiz. Yo'q, mana bundan emas, mana. Mana shundan. Shundan olsak bo'ladi. Bunday qilib qo'yamiz, chunki o'sha quyosh tushmasligi kerak. Bundan qo'yib, endi bularni o'sha olib qo'yamiz. Chiqib ekan. Mana qilib qo'yamiz. Atmosferani ko'rib o'tirgani нормально bo'ldi deb o'ylayman. Endi buyoqqa sklad qilamiz. Blok. Blok нормальный roq. Mana shu ayo bo'lmaydi. Shuni olib. Endi eshik yopib qo'ysak bo'ldi deb o'ylayman. Eshik qayerda edi? Mana. Asl jo'nakka kirib bo'lmasak ham mayli. Xo'p. Bo'ldi deb o'ylayman, uy bitdi. Endi uyni professional обзор i bo'ladi. Xo'p, kommentariyaga yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Kompyuter yaxshi, noutbuk yaxshimi yoki kompyuter? Yozib qoldiringlar. Bo'ldingmi, Ali? Ancha qoldi, bo'ldi. Bo'ldi, qurib oldim. Mana bu qarang, shu bu fasadni qarang, вообще bom bo'lib ketdi. Bu manikini qarang. Ingichka, но ichi вообще katta. Uncha katta. Uncha katta emas u. Presti zo'r Zo'r. chiqibdi. Manda oynalar ko'p вообще. Ha, bomba, Moz bomba. manda лестница ko'p joy egallab qo'ydi. O'shanga Лестница cho'tib qo'yibsizmi? Mana uyni qurdim. Endi Ko'rsatasiz? ichini boshlaymiz. Ha, mana Mana Alini uyi. Ha, ja ikki etaj bas. Manga уже semizroq maniki uyim fasadi. Shuning uchun kommentariyaga zo'r akamnikimi yo manikimi 0 dan 10 bahogacha ball berishlari mumkin, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Layk ham obuna esdan chiqmasin. Endi ichidagilarni boshlaymiz. Ketdik. Hop, birinchi bo'lib eshik qo'yamiz. Bunaqa такой tushadi. Hop. Qoraga oq bo'ldi. Boshqatdan qo'yamiz, chunki boshqachasidan qo'yibman. Bo'ldi. Endi ichkarini ko'ramiz. Birinchi, ikkinchi etajni уже game xona qilsak bo'ladi. Hop, kompyuter. Kommentariya yozib qoldiringlar, noutbuk zo'rmi yoki kompyuter yig'ilgan, qaysi biri zo'r, kompyuterga kommentariyaga yozib qo'yinglar. Bo'pti hammaga, sizlar bilan MC Pits bo'ldi. Bo'pti, keyingi videolarda ko'rishguncha.